Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi at'amana va saqana va ja'alana minal muslimin. 23 taomning savobi samaralaridan bahramand aylasin. O'tganlaringizda Alloh taolo rahmati, mag'firat aylasin. Xudoyim mana shu muborak Ramazon oylarida qilayotgan mana shu xayri va ihson sadaqatlarimiz ham Alloh subhanahu va taolo dargohida qabul aylasin. Sadaqallohul azim va sadaqal naibul kalma nahnu zalika shahidin. Sadaqalarimiz Alloh subhanahu va taolo dargohida qabul aylasin. Allohu akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلا أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Baxshida Xudo mana shu o'qilmish kalomdan hosil bo'lgan savob va samaralarni xususan ikki dunyoning sarvari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ruhi paklarini baxshida qildim. To'rt choryorlarning ruhlarini baxshida qildim. Sahobai ikromlar ruhlarini, tobiinlar va tobiinlarning ruh paklarini baxshida qildim. Avliyo anbiyolarimizning pir murshidlarning ruhlarini baxshida qildim. Eshon bolalarimizning, xo'ja bolalarimizning, shayx mansur bolalarimizning, hazrati polvon pirlarimiz ruhlarini baxshida qildim. Chora taraflarida yotgan ahli mo'min musulmon, sog'ira, kabira, sadaqa, sabr ruhlarini, xususan shu yerda o'tirgan ahli jamoatdan ham sizlardan umidvor bo'lib yotgan ota-onalaringizning, avladu ajdodlaringizning ruhi poklarini baxshida qildim. Ilohim yotgan yillari yaxshi bo'lsin, iymonlarini o'zlariga hamroh aylab, oxiratlarini obod shohistay jannat aylasin. Xudoning qabrlarini ham iymon nurlari bilan munavvar aylasin. Xudoyim mana shu Allohning yo'lida qilayotgan, mana shu muborak Ramazon oylarida qilayotgan mana shunday xayri ihson sadaqatlardan Alloh subhanahu va taolo dargohida qabul aylasin. Ilohim mana shu qilgan xayri ihsonlarni tangri qiyomatda boshlaringizga sayobon aylasin. Mana ulug' bir muborak Ramazon oylari, mana kun, mana bugun juma kunlari qutli muborak bo'lsin. Mana Navro'z ayyomlarimiz bo'libdi, bular ham qutli muborak bo'lsin. Mana bugun Mana shu Sho'ro buvamizning, Dilmurod ukamizning boshchiligida mana shu mahallamizdagi ko'chalarni obod qilish bo'yicha open byudjetda mana yaxshi bir natijalarga erishdik. Xudoyim mana shunday bir ulkan, bir ajoyib solih amallarni qildik mana shu mahallamiz bilan. Xudoyim shu hammalaringizga Alloh taolo uzoq umrlarni ato aylasin, tani jonlaringiz sog' bo'lsin. Bunda xayr ehson qilgan mana shu barcha mahallamizdagi barcha insonlarni Alloh taoloni o'zi qo'llab quvvatsin, umrlarini uzoq qilsin. Ayniqsa mana shu kecha kunduz yurib mahallamizni xizmatini qilib yurgan yigitlarimiz bor. Ilohim, shular ham uzoq umr tilayman, tani jonlari sog' bo'lsin. Xudoyim shu elni yurtning xizmatini qilib, elning yurtning ichida izzatli, hurmatli, dinu diyonatli, iymoni e'tiqodli ajoyib bir yigitlar bo'lsin. Xudoyim, uylanganlar bo'lsa, ilohim bolalarni rohatlarini ko'rsinlar. Uylanmaganlarga mana Alloh taolo, mana shu yerda duo qilib o'tiribmiz, duolar qabul ijobat bo'ladigan bir fazilatli muborak oylarda turibmiz. Ilohim, shu farzandlarimizdan solih soliha bir juftliklarni ato aylasin, ulardan solih soliha bir ko'zlarni quvontiradigan zurriyatlar paydo bo'lsin. Ilohim, shular ham shu otalarimdek elni yurtni xizmatini qiladigan, elni yurtning ichida izzatli, hurmatli, shu ota enasini, el yurtini shu rahmatlar aytiradigan bir ajoyib bir insonlar bo'lsin. Shulardan shular farzandlar ham, Xudoyim, Qur'on qoriylar chiqsin, hofiz Qur'onlar bo'lsin, olim ulamolar, sarkardalar chiqsin. Ilohim, shulardan shular ham shu mahallamizni dunyoga tanitadigan ajoyib bir farzandlardan bo'lsinlar. Mana shu muborak Ramazon oyi ulug', fazilatli oy. Bu oyda yana duolarimiz ijobat bo'ladi. Rahmat oyi deydi, mag'firat oyi deydi, ya'ni sabr oyi. Neki murodi maqsad qilgan bo'lsak, Alloh taolo shu murodi maqsadlarimizni ro'yobga chiqaradigan bir fazilatli ulug' bir oylardandir. Mana yana qolaversa, mana Navro'z ayyomlari ekan. Xudoyim shu dehqonlarimizni dehqonchiligiga, chorvadorlarimizni chorvasiga, savdogarlarimizning kasbkorlarini Xudoyim hamisha Alloh taolo o'zi fayzu barakalarini ato aylasin. Bemorlarimiz bor, xastalarimiz bor. Alloh taolo mana shunday fazilatli Ramazon oylarida shularning dardiga ham shifoi azimlarni ato aylasin. Safarda, musofirchilikda yurgan aka ukalarimiz, opa singillarimiz bor. Ilohim, shularning ham safarlarini Alloh taolo xayrli, barakali qilsin, manfaatli safarlardan qilsin. Mana shu safarda yurgan aka ukalarimizni mana shunday bir xayrli, savobli ishlarda o'zlarining hissasini qo'shib, xayr saxovatlarni ato qildilar. Ilohim, shularning ham mana shu qilgan xayri ehsonlarni ham Alloh subhanava taolo dargohida qabul qilib, Tangri qiyomatda, mahshar kunida boshiga soyabon qilsin. Xudoyo, hamisha yo'llaringiz, yo'ldoshingiz, safarlaringiz bexatar bo'lsin, mushkul borlarning mushkulini oson, hojatmandlarning hojatini ravo aylasin. اللهم اغفر لوالدي والأستاذية والجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك درجات رفيع درجات قاضي الحاجات منزل بركات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقل رب أنزلنا منزلا مباركا أنت خير المنزلين. Uzog'i bilan quvontirsin. Allohu akbar. Hurmatli mahalladoshlar, uzoq yaqindan kelgan mehmonlar, yine Molla otamiz aytdi, hammangiz guvohi bo'ldingizlar. Shu Navro'z ayyomi, juma kuni, yana qolaversa open budget. Hammangizga rahmat qo'llab-quvvatlab turgan. Bu bir odamning ishi emas, bu xalqimiz bilan bo'ladigan ish. Shu munosabat bilan yana xizmat qilgan mahallamizda faxriy insonlar bor, shularni bir taqdirlash marosimini qilib olsak, shu endi 5-10 sabr qilasizlar. Hammangizga rahmat. Navro'z mahallasi faxriysi Qozoqov Ergash aka Boboxonovичni tashakkurnoma bilan taqdirlaymiz. Ergash aka. Yuvarib beraman qayt. Muborak bo'lsin. Voh, muborak bo'lsin. Rahmat Mollobod. Salomat. Xonqa tumani Navro'z mahallasi yurtimiz farovonligi, mahallamiz tinchligi va obodligi yo'lida fidokorona xizmatlari uchun Navro'z mahallasi faxriysi Yo'ldoshev Ikrom aka Hajiyevich tashakkurnoma bilan taqdirlanadi. Rahmat. Rahmat. Shuncha yil xizmat qilgansiz. Rahmat. Hammangizga rahmat. Endi bu chaponni yuvasizmi? Yuv desang yetadi. Xonqa tumani Navro'z mahallasi yurtimiz farovonligi va mahallamiz tinchligi va obodligi yo'lida fidokorona xizmatlari uchun Navro'z mahallasi faxriysi Sobirov Umarbek Satvoldovich akamizni ham tabriklaymiz. Ammo yurtimiz obodligi. Xonqa tumani Navro'z mahallasi yurtimiz farovonligi va mahallamiz tinchligi va obodligi yo'lida fidokorona xizmatlari uchun Navro'z mahallasi faxriysi Tojimurodov Bahodir Ahmedovichni tabriklaymiz. Xonqa tumani Navro'z mahallasi yurtimiz farovonligi va mahallamiz tinchligi va obodligi yo'lida fidokorona xizmatlari uchun Abdurimova Sona Qodirovnani ham tabriklaymiz. İşleriniz rivojlansin. Mahallamiz farovonligi, tinchligi va obodligi yo'lida fidokorona xizmatlari uchun Ollamova Sanam Rustamovnani ham tabriklaymiz. Ammo shunday ellik xizmatidan charchamanglar. Salomat. Xonqa tumani Navro'z mahallasi yurtimiz farovonligi va mahallamiz tinchligi va obodligi yo'lida fidokorona xizmatlari uchun Ochilova Umida opam ham tabriklaymiz. Kecha kunduz xizmatda bu insonlarimiz ham. Sizdan burrab kiydim. Xonqa tumani Navro'z mahallasi yurtimiz farovonligi va mahallamiz tinchligi obodligi yo'lida Navro'z mahallasida jamoatchilik faoli Otajonova Suraya opamiz ham tabriklaymiz. Bu insonlar jamoat faollari bo'ladi. Ammo yurtimiz uchun xizmat qilib Yurtimiz farovonligi va mahallamiz tinchligi va obodligi Open budjetdan shunday insonlar boshqash bo'lib turdi. Mahallamiz jonkuyar farzandi Abdurimov Otaxon Samandarovichni ham tabriklaymiz. Rahmat hammangizga. Yurtimiz farovonligi va tinchligi va obodligi yo'lida fidokorona xizmatlari uchun Navro'z mahallasi jonkuyar farzandi Masharipov Ilyos Mavlonovichni ham tabriklaymiz. Yana jonkuyar farzandlarimizdan Saidov Oybek Rafqatovichni ham tabriklaymiz. Mahallamiz yana jonkuyar farzandlaridan Masharipov Quvonch Quronboyevichni ham tabriklaymiz. Navro'z mahallasi jonkuyar farzandlaridan Hayitov Nosirbek Jasurbek o'g'lini ham tabriklaymiz. Jonkuyar farzandlarimizdan Qodirov Nodirbek Qudratovichni ham tabriklaymiz. Jonkuyar farzandlarimizdan Mengliyov Lochinbek Mansurbek o'g'lini ham tabriklaymiz. Xizmatingizdan rozi bo'ling. Yana jonkuyar farzandlarimizdan Razzoqov Mirjalol Quvondiq o'g'li. Navro'z mahallasi jonkuyar farzandlari Masharipov Temurbek Quvondiqovichni ham tabriklaymiz. Rahmat jo'ra, молодец. Joning sog'. Bu insonimiz ham jonkuyar, shu Urganchda ham xonqadam yurdi. Bu insonga обязательно rahmat aytaman. Boltoyev Murod Rajabovich. Murod aka. Hozirgi inang Navro'z mahallasi jonkuyar farzandi bu oldingi open budjetlardan bizlarning o'ng qo'limiz yonimizda yurib, eng asosiy meni yonimda nov bo'lgan voqealardan men shu yigit biladi. Baxtiyorov Elarbek Azamat o'g'li. Har safar aytdi bu yigitimiz. Молодец. Jonkuyar farzandlarimizdan Matchanov Otabek Karimovich. Jonkuyar farzandlarimizdan Fayzullayev Feruzbek Azamat o'g'li. Jonkuyar farzandlarimizdan Fayzullayev Ibrohim Azamat o'g'li. Ibrohim bor. Samandarov Shahzodbek G'ulombek o'g'li. Jonkuyar farzandlarimizdan Satimov Yunusbek Jabbor o'g'li. Farzandlarimizdan Boltoyev Og'abek Bekchon o'g'li. Bu avvalgi safar ham aktiv yigitlarimizdan bular. Yo'ldoshev Azizbek Umurbek o'g'li. Tabriklaymiz. Avvalgi safar ham aktiv Bu ukamiz ham shunday bir yaxshi yigit. Bularning tengi yo'q. Elimiz uchun, yurtimiz uchun xizmat qilib o'tdi. Oldingi yil ham shuning dedi. Shavkatov Shahriyar Ravshan o'g'li. Elning xizmatidan charchamang. Allaberganov Yashnar Yashin o'g'li. Elning xizmatidan charchamang. Kazakov Bog'ibek Boboxonovich. Elimizni, Navro'z mahallamizni jonkuyar farzandi xizmatini qilib o'tdi. Hajiyov Abdulla Otanazar o'g'li. Tabriklaymiz. Bu yigitimiz ham oldingi yil ham, bu yil ham, Xudoyim bundan keyin ham shunday bir yaxshi ammo elimiz, yurtimiz uchun xizmat qiladigan yigitlar deb bilaman bularni. Olimov Umurbek Kenja o'g'li. Молодец. Bu ukamiz ham shuningdek elning xizmatida yuribdi. Rozmetov Jo'shqin Azimboy o'g'li. Bular aktiv bular. Bu ukamiz ham shularning safida Normetov Ulug'bek Inomjon o'g'li. Xizmatingizdan rozi bo'lsin. Hajiyev İlham Otanazar o'g'li. Bu insonlarimdan hamma bor bular. Bu og'amiz ham hamma yanımızda shu mahalla uchun jonkuyar yigitlardan faxriysi desak ham bo'ladi. Nurmetov Bunyod Razzakovich. Bu og'amizga mingdan ming rahmat. Bu yigitimiz ham shu Tojmuratov Doston Farhod o'g'li. Bu yigitimiz ham Rajabov Zohidbek Nizomjon o'g'li. Bu yigitlarimiz ham eng asobiy yigitlardan malades, shuncha xizmat qildilar. Muhammad Saloyev Asadbek Bahodir o'g'li. Rahmat. Bu do'stimiz ham rahmat. El xalq uchun jon kuydirib, shunday bir o'zining mehnatini ayamadi bilan malades Atamuratov Umrbek Sultonmuratovich. Rahmat aka. Sog' bo'l. Bu yigitimiz ham asobiy yigit Jabborov Asadbek Otabek o'g'li. Yine hurmatli mahalladoshlar, ko'rdingizlar mana shu yigitlar bilan og'zibirchiligimiz, shu elimiz, yurtimiz, mahallamiz uchun jon kuydirib, kechani kecha, kunduzni kunduz demay, tinim bilmay ishladi shu yigitlar oldingi yil ham. Agar katta ko'pchilik yozilmay qolgan bo'lsangizlar, endi xafa bo'lmaysizlar, yodimizdan chiqqandi ya boshqa bo'lgandi. Xudo xolasa bu davomiy bo'ladi degan umiddamiz. Bizlar nerda bo'lishimizdan qat'iy nazar, Xudo xolasa sizlar endi buyog'inda tortib bilasizlar. Bu yine bu yerda o'zlarimiz ham yigitlar o'tiribdi, ular yozilmadi, lekin ular ham katta kuch bilimini, saviyasini ayamiy, maslahatini ayamiy o'zlarimiz teng tushlar bor. Ularga ham rahmat, hammangizga rahmat. Hamma narsa kuch birlikda, o'zbirchilikda deydi. Biza o'zi Xonqa tumanida 44 mahalla bo'ladigan bo'lsak, shularning ichida ikkinchi o'rinda turadigan kichkina mahallamiz. Lekin tortish bo'yicha bo'ladigan bo'lgandan hali Xudoga shukr hech kimdan kam emasmiz. Qilib yuribmiz, buyog'ini qilamiz Xudo xolasa. Shuning uchun yozilmay qolganlar o'pkalamaysizlar. Bundan ham katta yutuqlarga erishmakda Xudo xolasa hammamiz boshqash bo'lib, shu elimiz uchun, yurtimiz uchun xizmat qilmasdan, tolmasdan ishlamakda mendan so'rab o'tinib qolaman. Og'zibirchilik bo'lsa hammada ish bo'ladi, natija bo'ladi. Hech qachon qo'rqmaslik kerak. Tavakkalchining yo'li ochiq deydi. Menda bir shunday xususiyat bor, tavakkaldan hech qachon qo'rqmayman, qaytmayman. Shuni ham aytib qo'ying. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Yana so'z navbatini ham Ikrom akama beramiz. Marhamat. Assalomu alaykum eldoshlar. Bugun men sizlarni tabriklayman. Nima bilan tabriklayman? Og'zibirchiligingiz bilan tabriklayman. Navro'z bilan tabriklayman. Ro'za oyati bilan tabriklayman. Yurtning tinchligi bilan davlatimizning shunday bir yaxshi kunida shu og'zibirchilik etib shunday yaxshi kunlarda turibsizlar. Sizlar bilan hamisha bu el yurt parvoz etib keldi. O'limizda, tirimizda, yaxshi yomon kunimizda og'zibirchilik etib yotirsizlar. Yine neki eshigingiz oldina borib mesjid quraman desak, mesjid qurdik. Yo'l uzataman desak, yo'l uzatdik. Ne ish etaman desak, kamarbasta bo'lib yotirsizlar. Hammangizga rahmat. 93% odam qatnashtirdi bunda. 93%. Shunday odamlarimizga kecha kunduz xizmat etadi. Yotgan yerdan turg'izamiz, boshqa etamiz. Hammangizga rahmat, o'rtoqlar. Undan keyin ham sizlardan niyatimiz ota-bobomiz o'zbekchilik etib berdi. Bundan keyin ham o'zbekchilik etamiz degan niyatimiz bor. Bundan ham yaxshi ishlar etamiz ana sizlar bilan. Sizlarning qalbingizda bundan ham yaxshi ishlar etaman degan niyatlaringiz bor sizlarning. Xudo xolasa o'zbekchilik etsak, ne ish etamiz bizlar? Yetimni uylantirib bilinmizmi? Unga joy solib bilinmizmi? Xudodan neni tilasak yetib yotirmiz o'rtoqlar. Yetirib yotir Xudo. Birda yarim neni ko'tarib ham yotirmiz, yaxshi yomonni. Bunga ham xafa bo'lmaysizlar, erkachilik ham etganmizdir. Yana ukamiz kichkina demin yanında shuni qo'llab-quvvatlab turdingizlar, yaxshi natijaga erishib yotirmiz. Bu bugun bo'lib turgan ish emas bu, ota-bobomizdan qolib kelaturgan ish bu. Yana Xushnudbek bo'lsin, bo'r ne bo'lsin, yaxshi yomon kunimizda xizmat etib turibdilar. Shu ukamlarda hamisha sog' salomatlik, tinchlik, omonlik tilayman. Sizlarga ham shunday kunda berib, sadaqa berganlaringizga bu ilohim shu ro'za Ramazon biringizga millionni bermak nasib etsin. Oilangizga sog'lik, salomatlik tilayman. Tinchlik, omonlik, topganingizga baraka bergay. Hali Xudo xolasa yaxshi ishlarda shu yo'llardan ajoyib galillar olib kelamiz. To'ylar etamiz. Kulib o'ynab kirib chiqib yurganingiz bizlar uchun baxt. Bizlar uchun baxt. Buni hammam tushunib bilmaydi. Rahmat sizlarga. Avvaldan boshlab bu xotin qizlarga rahmat. Erkakka ertaga ketadigan bular. Bularni o'zlaringiz tushunasizlar. Xotin qizlarga yana bir marta rahmat aytishim. Sabab uyina borsak noya raqsga yozadi, erkakka aytadi, keng deb aytmadingiz deb aytadi. Bervaring deb yonboshda eshikni u yoqdan qarab turadi. Boramiz, bu yoqda qarab turamiz. Rahmat shularga, sog' bo'lsin ilohim, topgandan baraka bersin. Nechik bo'lsam men aytadi-ku, kalla zo'rg'onning foydasi yo'q, bo'yin tovlasa. Kalla zo'rg'onning foydasi yo'q, bo'yin tovlasa. Necha bo'yinlar tovlanib, keyin o'lmay o'tirganlar bor bu yerga. Zarar yo'q. Ular ham sog' bo'lsin baxtimizga. Hamma sog' bo'lsin. Ammo shu 93% odam bir elatdan o'zbekchilik etish katta gap bu. Katta gap. Bizlarning ota-bobomizning orzuvi bu. Ota-bobomizning orzuvi, yana niyatga yetib yotirmiz. Endi shunday ukamlarni bosh qosh etib kichkina bo'lsam kattadek ko'ramiz biz ham. Ishlaridan rivoj, o'zlaridan sog'lik, salomatlik, oilasidan baxt, saodat tilayman hammangizga. O'g'il qizlarning rayotini ko'rish shu ro'za Ramazon oyida neki niyat etgan bo'lsangizlar, niyatingizga yetib-ringlar. O'rtoqlar, sizlardan hali bizlar yana ajoyib to'ylarda o'tirib yuribmiz. Yaxshi yomon kunlarda o'tiribmiz. Bir-birimizga hamdard bo'lib yotirmiz. Bundan keyin ham hamdard bo'lamiz degan niyatimiz bor. Qo'ng'ish havo, qarindosh tug'an, el yurt yuzimiz yerda qolmadi sizlar tufayli. Ko'z tegmasin. Ilohim bardavom bo'laversin uka. Shular boshqa bo'lib deysizlar. Rahmat. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Shu elimizni, yurtimizning, ota-bobomizning shu ko'nglidagi niyatlari ro'yobga chiqavergay, erkaklarimiz yana bosh qosh bo'lavergay, qarinlarimiz duoda bo'lgay, oilalarimiz tinch omon bo'lgay. Uka, rahmat sana. Ikrom aka, rahmat. Hamma shunday maslahatlaringizni berib turibsizlar, sizlarga ham mingdan ming rahmat. Otanazar aka, Qalandarov, siz ham bir og'iz niyatlaringiz, tilaklaringizni. Assalomu alaykum mahalladoshlar. Birinchidan shu Navro'z bayrami bilan hammangizni tabriklayman. Yana qolaversa yana Open Budget o'ynab shu YouTube oldik. Ilohim hammangiz shu yaxshi nima bilan tabriklayman. Bu Open Budgetni o'ynash bu har bir mahalla bir imkoniyat bu. Men hozir xarajat bilan o'zaladigan narsani o'tib oldik. Shu ilohim shu izi kelasi yil ham shunday deb Shunday nelarda o'tib olavergaymiz. Qolaversa yana yonimizda hozir gaplashib o'tiribdilar, bulturgidan bu yil yaxshi qatnashdilar, yaxshi tushundilar. Bultur yana bir ammo open byudjet bultur chiqqan emas u. 5-6 yildan beri boyatir teatr edi. Endi shuni bultur shu nega tatbiq etdilar shuni. Ha, bir yosh bolalar yana bir buni Dilmurodni o'zi ham bor edi. Yana shu yana o'tiribdi shu bolalar hammasi shu yerda. Bular og'ir tushunib tushunmay bultur shunday bir og'irliklar ayrim bolalarga tushib qoldi. Eng kattasi shu yana Nurbek. Ilohim shu hozir taqdirlanib turibdilar. Ilohi sen ham shunday taqdirlanishing kerak edi lekin. Yana men shu yana hozir hammasi quvonib shu o'tiribdi. Bundan keyin ham shunday etgan ishlarini inson taqdirlansa, shu quvonib kelasi safar yana shundan ham ko'proq ishlar etaveradi. Hammangizga Asvat bilan tabriklayman. Rahmat. Nurbekdan tabriklasak, lekin biza uyaldik ama o'zlarimiz kollektiv. Shunda Dilmurod bu Navro'z mahallasida Navro'z ayyomi Qo'shaloq bayram bo'lib keldi, ha? Shunda buni nima deb qo'yamiz? Qo'shaloq bayram deb qo'yamizmi? Xudo xolasa taxallusini? Ava. Xudo xolasa hammasi yaxshi. Yine Bekcan aka, siz ham biroz niyat tilaklarni bildiring. Siz ham yine boshqa bo'ldingiz, yonimizda yurdingiz. Assalomu alaykum mahalladoshlar. Mana shunday bir yaxshi niyatlar etdik. Erishdik ya. Ham Navro'z bayrami, ham shunday yo'l masini o'tib oldik. Hamma birchilikni, og'izbirchilik nomidan. Biz ne deymiz? Hamma gaplar aytildi. Shuncha yaxshi xizmatlar qilganingiz uchun hammangizga katta rahmat. Hamisha shunda og'izbirchilik bo'lsa, Xudo xolasa hamma narsaga orzularga yetishamiz hammasi. Rahmat bundan. Alloh Masalan, shu mahallamiz uchun jon kuydirib yurgan shu hammangizga rahmat. Qolaversa shu yerda yana yig'ilib kelib o'tirgan, hurmat etib kelib o'tirganlar, hammangizga mingdan ming rahmat. Oilalaringizga tinchlik, totuvlik, qut baraka, fayz baraka ato qilsin. Yaxshi kun bo'lsin, to'y bo'lsin. To'yingizda, yaxshi kunlaringizda xizmat qilali. Hammangizga mingdan ming rahmat, qo'llab-quvvatlab turgan. Izi bardavom bo'laversin. Hammangizga mingdan ming rahmat. Xush aka, siz ham bir niyatlaringizni bildiring. Endi baribir shuncha yonimizda yuribsiz, yangi yilda ardoqli, izzatli irod boshisiz. Ammo sizning ham ishlaringizga rivoj. Assalomu alaykum, mahalladoshlar. Hammangizni birinchidan shu Qo'shaloq bayramini tabriklayman. Shu bayramlar bizni davom qilaversin. Avvalo Navro'z bayrami bilan qolaversa shu yana open byudjetda shunday 1,5 milliardlik ya'ni yutib oldik mablag'ni. Shu ko'chamiz asfalt bo'lsa, shu o'zlarimiz uchun qolaversa, shu kelajak avlod uchun xizmat qiladi. Rahmat hammangizga, to'ylarda xizmat qilish bizga nasib qilsin. Xonadonimiz to'yxona bo'lsin hammangizga. Nazı üzre işk nazı, küzü xumar küyler, çırpıp. O'ynashib lablarimiz anidan. Xumor xumor qolganimiz boshqacha. O'ynab kulib muhabbatning o'tida, ikkimizning yonganimiz boshqacha. Ishq o'ynashib lablarimiz baridan. Qora ko'z gel bari, ola ko'z gel bari, hey qora ko'z gel bari, ola ko'z gel bari, qora ko'z gel bari, ola ko'z. Xorazmda Xiva bor, Xorazmda Xiva bor, Ichon qalasi rangdor, Ichon qalasi rangdor. Eshigingdan uchirdim, erta peshin kechirdim, erta peshin kechirdim. Ishqim tushib yuragimay bir kunda xonishirdim. Aman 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 ey, aman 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 ey. Qanday baxtli zamon ey, qanday baxtli zamon ey. Aman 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 ey, aman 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 ey. Qanday baxtli zamon ey, qanday baxtli zamon ey. Uchrashma kelmasdan topma yana bahona ey. Maraş'ın.